Kites slip uhrat ama. Dawajcie. Gitti. Krams, krams. Ne yapı lan, mining ko attı mı anasını yemsin? Da mining ko. Bana video kartala. Karakasına kere eski sarı ver. RTX 4090 kere mi? Grajdanski. Potar polene, potar. Ye, okey. Bunga pohkı şekil. Çıkı ki attı. Tokat birim, bir minut. Slip uhrat jona tuvarış kere mi? Bar bar bar, adam bar. Yoktayım. Düşman. Vay kiro. Güyde bar hali ya. At yaptı, at yaptı. Geldim, geldim. Güzel bir koru oturuptun bu. Ha, web kamera iken bu. Bana uzizi koruyayım bana, web kamera. Kamerası kötü koruyduk. Bu la stream kuat kampanyet de bize boss taşadık değil Spiznoz. Vay, Amerikası. Discord. Amerikası kilon. Degen. Vay. Yaman ki ben bu lan köring siz ben bu lan. Yok, yok. Bunun yeni en magur, pistoleti var eken. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizni Palvan Play kanalida ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi o'yinimiz shooter o'yiniga bag'ishlangan Ready or Not, ya'ni tayyormisan yoki yo'qmi degan o'yinga bag'ishlangan. Bu spetsnaz o'yin, har xil o'sha biz spetsnaz rolida o'zimizni his qilamiz va terroristlar va har xil o'g'rilar, marka baronlarni tutishimiz kerak bo'ladi. Bu o'yinni birgalikda ham o'ynasa bo'ladi, 5 kishigacha o'ynasa bo'ladi menimcha. Men ham hozir buni bir o'zim o'ynamadim. Server Gaming bilan birga o'ynaganman. Uni ham kanallari bor. Ekraningizdan hozir chiqib turadi. Albatta kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqangi shooter o'yinlardan yana chiqazib turamiz. Xo'sh, o'yin haqida ozgina ma'lumot. Steam tarmog'ida 29.99 30 dollardan sotilyapti. Lekin biz uni Steam'dan olib o'tirmadik chunki 30 dollarga bilmayman o'yin menimcha juda ham qimmatli kvota. Yana bilmadim. Biz boshqacha yo'lini topdik. FreeTP degan torrent sayt bor, o'sha yerdan oldik. Albatta, u yerdan ham olib turib, o'sha Steam orqali o'ynasa bo'ladi. Bularni hammasini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Qanaqa qilib skachat qilish kerak, qanaqa qilib do'stlaring bilan birgalikda ulanib o'ynash kerak, hammasi Telegram kanalimda bo'ladi. Albatta kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Yana bitta ma'lumotni aytib o'tmasam bo'lmaydi. O'yin juda ham og'ir. Даже RTX 4080 da ham niskiy nastroykada o'ynashga to'g'ri kelyapti. Ya'ni ham zapis qilib, ham o'yinni o'ynashga menimcha video kartani kuch tortmayapti. Aslida gap video kartadan emas, o'yin o'zi juda ham siroy, hali yaxshi ishlanmagan, ishlamayapti to'yiz, chunki u hali razrabotkada. Lekin grafikasiga gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas, даже niskiy grafikada ham hamma narsa juda ham chiroyli. Albatta videoda ko'rib bilib olishlaring mumkin. Demak, videoni boshlashdan oldin albatta avansiga like bosib, o'z izohlaringni kommentariyada yozib qoldirishni unutma. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsang, albatta obuna bo'lib qo'y. Mana shunaqa shooter o'yinlardan yana ko'p-ko'p chiqasamiz. Bo'lmasam o'yinni o'ynaymiz, qani ketdik. Hey. Hey yo man. Banisa hozir YouTube'da ketdi. Okay. Zapravka. Ha, kim? Muhammad aka sizga narsani o'rgatib qo'y, qarang. Aha. Rana bosib tursangiz, o'qlarni anaqasi bor. Aha. Ko'rsatar ekan. Kim? Bir marta R bossangiz, almashtiradi. Ha, keyingi patronga, magazinga, tushundim. Ha, ikki marta bossangiz, сразу ishlaydi, lekin tashlab yuboradi. Ha, vaqt ketkazmas ekan-da. Bunaqa tushunarli. Uzu jang boshlandi do'stim, operatsiya boshlandi. Ketdik. Ketdik, ketdik. Qayerda otdi? Ichkaridan. Bilmayman lekin. Aha. O'zingizdan bo'lsin. Bar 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 bar. Pistolet bilan kir. Voy, yevasan. Uy, voy onayni. Ey, grajdanskiylar ham bor ekan. Ya o'ldiribsan. Lekin bu grajdanskiy emas edi. Ha. Mana qilib reportlab ketsiz bo'ladi. Reportlab, bog'lab, qurollarni ham reportlab ketasiz. O'lgan-u, nimasini bog'laymiz. O'lganda aytib ketamiz-da, mana bitta bitta surib ketdilar. Bo'ldi. Mana buni ham bog'lash kerak aka. Qani, odamlarnimi? Ha, grajdanskiyni bog'laydi.
A bilib bo'lmaydi-da, u ham nima bo'lishi mumkin. Ha, shunaqa. Dushman bo'lishi mumkin, bu tushunarli. Orqadan kelib pichoq sporishi mumkin bizga. Unaqa gaplari ham bormi bularni? Da, da. Bu yoqqa kirib. Uy, mana Ma o'ldiray shuni. To'xtay, mana shitim bor, shit bilan chiqaman. Uy. Manda yo'mi shit? Yo, sizda kamera bor ekan. Bo'ldi, oldinda yur bo'lmasam sen. Orqangda prikrivayu, короче. Tashqaridan kelyapti yo bular. Yo'li tashqaridan oldilar. Tashqariga qarayman. Aha. Tashqarida hozircha hech kim yo'q. Report qilaman buni. Lead the dock. Qayerdan keldi bu mol? Ichkaridan keldi, bu yoqdan keldi menimcha. Sarvar. Da, ketdi. Bu yoqdan. Orqa tarafdan keldi. Velikka ketdi. Yo. Mana. Qo'lini ko'tar. E, o'le. Avldana. Vaqt yo'q qo'lini ko'tarishga. O, men buni odammi kim? O, qo'lini nimaga uzatdi-da? Topponchasiga uzatdi, o'shaning uchun otib tashladi. Ha. Men buni turishini qarang, odammi kim deb qo'ydim. Brazilyetlari ham bor ekan. Arujasini olsa bo'ladim? Yo'q, report qilis. Aa. Men eshik bor ekan, eshikdan kirib ko'ramizmi? Bo'ldi, ketdik. Ya prikrivay. Sizda mana qanaqa narsa bor. 5 ni bosib turib, eshikni tagiga qarasangiz, ko'rsangiz bo'ladi. Bo'ldi. Tak. Bitta grajdanskiy turibdi. Oho. Kirsak bo'ladi. Yopiq. Buzib olamizmi? Ha? Qani? Buzolmayman. Ochildi. Let's go. Men o'ngga qarayman. Xo'p, men chapga. Yedi. Voy. Ma o'lib qoldim. Voy, ana nemay. Qattan keldi bu yo'g'di-yu? Bitta turgan ekan, ochishim bilan otib tashladi. Officer down. Officer Sarvar down. Voy, blin. Buni. Nima qilaman endi men buni? Element to talk. One down. O'zingiz o'tishingiz kerak menimcha. Copy that. Safety procedure. Notifying morgue. Men siz anaqangizdan ko'rib o'tiribman, bodikamni. Men chap yelkamdan yaradorman. Nima yaxshi bo'lmayapti? Ochiq ekan bu. Avtomat tomonasini yemsin. Zalojnik bor bo'ladi, qiz ovozini eshityapman. Fonari kim bormi? Qaysi knopka? Manda mishkada qo'yilgan. Pana bos ko'rsangiz ham bo'ladi menimcha. Fni bossa boshqa narsa qilyapti. Yo'q, P bo'lishi kerak. Hands up, don't move. Qayerda bu? Ey, kichkina qiz. Ha, to'g'ri. 500 ochko berdi. Menimcha biz shuning uchun kelganmiz bu yerga. Ha, shuni qutqarish uchun bo'lsa kerak. Bu yer toza. Ketdi. Ochiq joyda ekan. Get down and put your hands up. Yordam so'ra. Grajdranskiymi? Aldashyapman. Yotay, domu. Help tot. Qimirlama. You're safe now. Civilian ready to go. Boshini tiqib tashladi. Civilian is good to go. Qimirli qochib ketmasin dedim-da. Ochilmayapti mana. Yopiq ekan. Menda ochadigan bormi? Bu bo'lish kerak. Yaqin borsangiz ana uni ko'rsatadi, atmichkani ko'rsatadi. Так, сет отмичку. А, bo'ldi. Ну хо-хо. Haqiqiy biznes. Och. Bo'ldi shekil, mana bu kim? Ha, buni o'ldirgan ekanmiz u. Civilian down. Yo, grajdanskini otib tashlashibdi. Biz otishma bo'lgan bu. Ha, grajdanskining topponchasi bor ekan. Itini o'ldiribdi. Vaxshida. Ta, mam kamera qana ko'chiradi? Kim blokka? E, qo'y pirzaratcha.
Abi kimdir yürüptü. Ne ben atmak için mi düşünmedim? Ben de kursunu yaptı lakin öptü adam. Ha buldu şimdi. Hoy granata atma! Belli. Ay yaxşı demek ki. Şuma ekan. Ne yapıp durup sen sen? Odan da böyle dedim size. Ye resmi ekan. Ya da ceket tutup bu turşunu karar bile. Ya Clash'tan örgü alışım kereyim ben çoğu. Tak. Pravleni. Resist. Tak. İtişap. İki bir olsun. Aaa. Eke anakıyken. Manager magazinini topşunuz kereyken. X. Gen hama grajdanskilerini kutlarışımız kereyken. Yaman kamaptı ucağını kala. Yaman balla kamaptı. Qayerda endi u? Ichkaridan bir yerlarda. Bilmadim lekin uni. Hands up. Hech kim javob bermayapti lekin. Ichkariroqda bo'lsa kerak-da men. Please, hands in the air. Hands in the air. Mana bu o'g'amiz uzr. I want you to get down slowly. Tashqari. Get down now. Ya bu joyda aylanib yurmanmi? Don't run. LSPD, don't move. Yok iş. Raise your hands above your head. Yok, tosa. Mamur xona. Police, don't move. Tak, sipu xotama. Ayo, kursan bular ekan. Eşik açılgandan keyin ko'rmaydi menimcha. Mana ko'rsatyapti. Men ko'rsatdim. Hech kim yo'q. Police, get down. Privat maşrutta boş geliyor. Vay ben de ot vardım. İyi. Yağın boş. Ot vardı, ot vardı mendeki. Ot kazık. Vay öldürüp taşım. Mami. Devam et orayın siz. Element to talk. We got a dead civilian here. Talk to Element. Boşunu atıp taşaptım evet tabi. Police, get your hands up! Hands up now! Drop to your knees! Get your hands off me! Talk. Civilian secured. Ne oldu? Bacarıldı. Ben de onu attım. Oo, A plus verdim hangi. Pognali bo'lmasam. İkinci missiya. Birinci missiyada serverni berib qo'ydik, mayli. Men rahmatli bo'lib ketdim. Endi ikkinchi zadaniyadan qo'shilamiz endi. Bu streamerni xonasiga ketyapmizmi biz? 25 23 megabayt sekund. Shuni yo'qchi-da. Men ham shit oldim. Hozir. Kimsa miringiz shit. Menimcha. Kunduz kunu basarken biz. Haa. Tak sheet'ni alış için satış gerek. Can çıkın yok ki. 5. 5. Pagnal yazı. Daha iyi tutun. Olmayalım. Hatta Arabistan yok şu attı mı? Olmadım. İçkerde bitti ulik var mı? Yok musur eken. Biraz daha sık gördüm. Kutar polini yot. İkincisi ben bağlayayım ha. Aha.
Uyunga suruvar bir adam. O tepemiz var şu asıl iken. Tepemiz açık. Karaci ona uyunu tapışmamız gerekiyor, doğru mu? Gittik. Gitti. Ne oynan? Tepten. Adam. Arjası var kolada. Minus. Bol tayar. Orta izleyen açık çay var tepede. Aha. Açık ışık var mantı. LSPD, don't move. Karab durma. Hı. Barama koyuz. Geldim. Ot yap. Çaptan attı mı? Drabajı var. Aa, çaptan işte attı mı? Oyunda. Okey. Slipuha geri. Yok, kayt. Çaptan bak. Kayt, slipuha atama. Bak. Gitti. Krams. Davay. Ben çap gel. Doğru da. Minus. İyi ya, Grajnaski. Bu oldu. Yaxşı, öldürüp koymadım. Bülü bombaydı da anasını yemiş. Kolunu kotarmak için. Kim atı yaptı? Taza mı? Ben. Evet, taza. Ne bula, mining ko attı mı anasını yemiş? Da, mining ko. Bana video kartala. Karakasına kere eski hasarı ver. RTX 4090 kere mi? 4090 var mı sen? Tırttı. O nasıl yapsın? Yo, yakarın. Mining firmanı bastık biz. Boyup gitmemiz. Aa, bu mamla kıyan. Ben streamerman deyip durup mining'i basottu bırak. Haa, o işe de. Karasa tok ketiyor atıptı, devleti token yiyip atıptı. Bada zirit elini başı. Tozaladık mı dik? Benim çakalağım bası bozarılmadı, gittik. Tepedeyen buluş kere ya, gittik. Mapte işi borakken. Bana, giremiz. Kameram bor mu bana? Yok, kamera yok ucu. Taktikçiski çünkü, gitti. Taşkarı geç kovamız. Lisnisi toza. Da paske düştük leken. Bu bok tarafı ki bu. Bu taraftan hem kese bularken, değil mi? Ana aylanıp keseyi bulayım. Bulduk gittik. Tepeye çıkışımız geliyor bize. Aha. Hazırca toza. Eşiği bar açık. Kimdir yapır attı. Stipuka yarış gerek. Daha gelin. Git. Go kiramiz. Kiramiz. Kotar, qo'lingni kotar. Eshik bor. Qochonman. Yo'q, bu yoqda toza. Toza. Bu yoqda ham toza, eshik bor bitta. Kim ovoz edi u? Grajdanskiymi? Bilmayman. Mana shu yerda bo'lishi kerak. Grajdanskiy. Kotar qo'lingni, kotar. Ye, o'qing. Bunga poxqa shekil. Chiqib ketdi. Akaxos, to'xtatib turing, 1 minut. 1 minut to'xtatib turing. Eshik yoptiraymi? Ha, eshikni yoptiring. Bo'ldi. Opa, qalaysiz? Assalomu alaykum. Keringchi siz bilan bitta gaplashaylikchi. Vujir-vujir qo'yib yuboring u joylariga. Nima bo'lyapti bu yerda deydi. Qarang. Bo'ldi, ketdik. To'xtang, bu bilan boshqacha gaplashaylik. Voy! Qatga. Aka, bo'pti. Bo'pti. Har kravat bor lekin, yesicho. Chi? Changa tashlaymiz mana. Ey, mabuddan kirsa bo'larkan. Teshik bor, nima teshik bor ekan? To'xtangchi. Kir bo'ladim? Qani? Yota oladim? Ha, yotib qaraman. Mana opani tiqib yuboramiz. Qarab. Kire. Tak, bu yerda tupik-ku. Tepaga bu yerdan chiqalar ekan. Qaytamiz. Qani? Bu yerdan. Opa, lekin bitta o'zi qolib ketyapti opani. Mayli, kelamiz yana. Ye, bu yoq uje zakrit ya. Menimcha oldi tarafiga o'tib, dvorga kirib olishimiz kerak biz. Bu yoqda dvor.
Hovliga. Zo'r dom oldidamiz-da. Ha, to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Evet, ma'lum kvartiradan chiqamiz. Muzika ham yorib yuborishibdi lekin. Qo'sha degan vabshe. Adrenalin beradi odamga. Mana tepiga chiqamiz. Yana 2 etaj bor oldimizda. Okay. Mana o'yinni chapdan. Voy, bor, bor, bor. Tayyor bittasi. To'xtang, kut. Chiqdim bu yoqdan yeyman hozir. Oh, ketibdi. Tayyor. Ochiq eshik bor bitta qaragan joyda. Oz bog'la boray. All good. Tayyor. Ketdik. Yep, boyagi joy. Boyagi joy ekan. Ye, seriozno. Da, da. Tepaga qanaqa chiqamiz yana? Ha, mana mana. Ye, reshotka yo'q. Reshotka. Bor, bor, odam ovoz eshityapman. O'tkazib yubordik shekilli. Yo, bu yoqqa chiqib bo'lmaydi o'zi. Yopilgan u. Ha, uni ochaylik-chi. Ochiladim? Ha, ochilib. Stich shekilli. Ochaman hozir. Sipqa jo'natib yuborish kerak. Bor, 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 odam bor. To'xtang. Dushman. Voy, kirib olma. Onasi deps. Voy, gaz ekan. Gaz bu, gaz. Voy. Qayt, qayt, qayt. Kirib olma. Voy, yo'mma. To'g'ri bosaman deb tushib bosaryapman. Onasini ham otyapti. Qoch. Voy, gapi. Так, shit tolish. Я профессионал спец назман, нима деяпсиз? Ҳаммасини чиқардингиз мана, қаранг. Чиқдими? Бўлди. Оч. Мана иккитаси чиқди бу ерда, боғлаб. Босига уриб орди, боғлаб ўтган. Яранин. Уйда бор ҳали ҳам. Отяпти, отяпти. Келдим, келдим. Брониясу борми? Ҳа. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Siz ana ko'ring, men kiraman, siz raningsiz. Bo'ldi, report qilaman. Threat is down. Good to go. Nima gap? Yana chiqdi-yu. Mani o'ldirib qo'yishga sal qoldi-yu. Kalashnikda bittasi turgan ekan, o'ldirdim uni. Hali ham bor. Yana bittasi minus, yana bittasi minus. Yordam kerak emas. Esiz bo'ladi. Eh, Grazdanskiy. Otib qo'ydim. Voy. Tayyor. Wow. Yomon yaptım lekin. Sotki keldik lekin siz yo'dandan bu yo'dan. Mana mining qilayotgan Glavni. Stream xonasini qarang, 4 ta monitor qo'yib olibdi. Voy yaramas. Ey, mana transformerlar. Ha. Mining bosotgan ekan. Game over deydi. Yeah, yeah. Oo, 18 plus olib ketdi bu yoqda. Yaxshimas. Mana, mana asosiy xonasi. Voo. Mamiga qarang. Brat bosotgan ekan-da. Yeah. Voy, sana. Mamiga qarang. Naushnik to'tiyapti bizani. Bizani ko'rib o'tiribdim bu? Ha, web kamera ekan bu. Mana o'zingizni ko'ray mana, web kamera. Nima qilib yotibdi mana? Twitter tushib yotibdi mana bu tezda. Ay, mana. Chatda yozishyapti. Ha. Vo, kamerasiga o'tib ko'raylik. Bular stream qilayotgan paytda bizni bosib tashladik-da Spiznos. Voy, Amerikasi. Discord. Amerikasi kino. Ha, Discord. Yeah, yeah, yeah. Voy, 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 voy. Ona seriyasi ketdi. To'g'ri, men kamerasini otib qo'ydim. Kreslar ancha. Qarang. Qarang, qarang, bu yoqqa kiring. Mana turishimga qarang. Ha. Kamerasi buzilib qoldi. Voy. Mana desa yasash tushuncha narsa. Lekin vo'y yomon qilma bilan ko'ring siz men bilan.
Вообще. Тұрышы да қарайын ғой, мазайым. Бұл әселесі. Яқшы, лекен яқшы. Ап кетіш керек ғой, бітті кетесі. Стрим қанамға қойып қоярдым мен. Брат, не ашасы вообще кайп екен. А, кайп, о майнингдан келді де хаммас. Че, лекен фабриканы басқан екен де. Е, бұяда YouTube көріпті мені. Ана. Біттесіз? Бұяда, бұяда. Билярд хана тұрған жайды. А, көрдім сізді. Ой, блин, 18 плюс. Ана? Мана YouTube көріпті. Е, Call of Duty ме? Ана абона болғандар, адамдар, экстрим дейді. YouTube-ты копия қылышыпты. Буп-туп дейді. Буп-туп. Деген, гәп өзі. Деген, миссия бажарылмады қалай? А, end the mission дейді. Ені басыш керек. Бажарымыз ұжы. Просто трофейлерін көріп үрген дейді. Гәп өзі, лайк босамыз мәсі жой дейді. Лайк кәрзі деген іш қылдық деген. Үйе бір салт болып кетті ме? А, ман тоқтатмаген. Зор-зор жойларда ярым сағатлық қылып видео шығару арыш керек, да? Қызықтырыш керек. Так. Е, штраф берді бізге. Юн авторизит юзи оф форсы. Штраф 3. Арестовка Майкла. Провалена. Қашып кетіпті ма бұл Майкл деген? Биттесі, а? Қашып кетіпті. Сұру арген де, арқа тарафтан ма? Все, погнали. Давай, давай, go, go. А, кемптен арсан көрсетесіз. Начно ямма япты. Табны басып тұрып, камераны бассыз, мана камерамы қошу оласыз. Тепеді оң томанды чықады. Қаны? Карты? А, мана камера. Ян табны оқып көрсетесіз, чықып тұрады тепеді. О, зор. Йоа, кеттік. Начно ойны меге ямма япты? Қаны қай оқады оны? Мен де оны отты, нәді оқады. Бәлейін, мен баш күшін ұшан ауа кен мен сіне үшін. Е, сізді ой оны? Янмады. Янмайлы. Кетті. Фанар кем әмі оған әсін есін. Мен сізді көзіз болар кен мен. Е, бұл... Өтке келдік. Бұяда, бұяда. Мен абы дом болса керей. Гараждан кірамыз ұм? Гараждан кірамыз. Да, кетті. Кетті. Ой, алдында үйір, сәрбар. Қараңғы баши. Кеттім, қазіргі тазы. Зіне бар бітті, зінеден шықтым. Үйге тұры кетті оңдан. Бұна сінеем. Сіз зінеде қап кеттім! Керен, керен. Болды, болды. Қараңғы баши. Оп, ішкерді бітті одам бұлар. Көрді біз әні. Ішкерді біттесі көрді. Қашып кету атты. Қашса болмай түтіш керей. Қашты, қашты, біттесі қашты. Қаштым. Япкен. Қаш алма. Ол. Слипуға жонатамыз ма? Да. Қаштым. Барымша ек еш кем. Яна білмәді. Кетті. Опа, кірді. Гоу, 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 гоу. Йот ерге, йот ерге. LSPD, don't move! Мәне, мәне, бітті. Граждансы келді. Байлы оған мән. Алды. Кеттік тәлш. Ешін тәгіні қарайым мән. Так, ешікіні тәгіді. Так. Бақ таманға шығатты, мұсырла бар. Қошқа құшкем ео. И, арқы тарап. Тоғырда ашық ешек бар. Тоғырда ашық ешек бар. Қара... Ой! Ой, ой, ой! Аяғым не атты? Кетті біттесі минус. Біттесі ішкерге кіріп кетті. Кетті алмауынге. Ой, мән састенем, яман.
Hozir boraman, bittasini tinchitib olay. Tinchidi. F'ni bosib turdingizmi? Aa, yo'q. Bo'ldi, yana bosdim. A, ukol uradi muziga. A, bint bog'laydimi, shunaqa. One suspect down. Breathing. Suspect cuffed and secure. Ay, yomon ekan bular, kiyimsiz yuribdi. Dorichilar-da bular. Mana bu eshik bor ekan, bitta qarichi, kim bor ekan. Yopiq bitta joy. Hech kim yo'q. Yo, odam ochilar ekan. Eshikni ochaman. Aha. Ochdim. 1, 2, 3, go. Ochilmadim. Ochilmayapti-ku. Ha, endi ochildi. Hop, chap tomonimiz ochiq. Shkaf. Ha, bo'ldi. Aylanib keldik. Shkaf ham ochilar ekan. A, demak, bular shkafni ichiga ham berkin olishi mumkin. Bu yerda ham atmi ichiga hozir ochib yuboraman. Ova qorong'i. A, shu joy ekan bu. Bo'ldi. Bu yerdan ketamiz deymi? A, bitta aylanib chiqdimiz. Police, hands in the air. Police, don't move. O, fuck off dedi. Otadi, otadi, otadi. Ah, sen lan. Bir uçt qovardım. Shu uyga kirdik. Grajdanskiymi bu? Otib qo'ydim lekin. Da, grajdanskiy ekan. Voy. Grajdanskiy. Shunaqa. Shunaqa kiyinadimi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Don't try not to panic. Yo, bular klientlar bular. Sarvar, klientlar. Bangilar bular ichida. To'g'ri, to'g'ri. Bomji chiqib ketgan-da o'zi. Doriga o'tirib qolgan. Mana devorlarga qarang, yozib tushishgan. Ha. Dalish ketamiz. Gap kelyapti, ayta olmayman. Kamera bilan qara yuborgan oldin, kirishdan oldin. Aha. Tak, bu banya ekan. Tozami? Toza. Tepaga chiqamiz shekilli. Ochiq joy bor ekan mana bitta. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Toza, toza. Bu yoqda. Shift bilan, Sarvar, shift bilan. Ha, shiftda sekin yurar. Eshitadi ular. Ha, to'g'ri. Eshikni tagidan qarab berayim. Aha. Va bitta xonaga chiqyapti. O'ng tomonimizda devor bor, chap tomonimizda yaxshilab ko'ra olmayapman, lekin chap tomonimiz ochiq. Ketdik bo'lmasa. Ketdik. Bani mı bu? Adam var. Yaşırını yaptı. Police, get down! Show me your hands now! Get down now! Hands up, don't move! Yaptı. Çık bir hakkı. Get out of there, now! Get down, hands now! Up, don't move! Raise your hands! Yok, yok. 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 Tegmadimi? Nima uchun bog'lash kerak ekan? Yo'q. Sizga tegmadimi? Yo'q. Qo'lini ko'tarib turmoqchi bo'ldi deb to'pponchaga uzatdi qo'lini. Bu yoqni ko'raylik. Mana shu xonada tushni bor, kamera kerak. Bo'ldi, keldim. Sipuxani tayyor qilib turaman.
Chap tomonimizda zinali tepaga chiqadigan joy bor, to'g'rimizda dorini qiladigan joylari. To'g'rida chaproqda soat 9:11 atrofida bitta grajdanskiga o'xshagan bitta ayol bor, shapka kiyib olgan. Chap tomonimizda bochkalar bor. To'g'riga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Siz to'g'riga o'tsangiz, men kirib o'ngga qarayman. Oldi. Atmishga kerak ekan. Bir, ikki, uch, ketdi. Ketdi. Oldi, qo'lini ko'tardi bu. Yo'q. Chapda tayyor. Okay. Chapda yana bor deyapti. Wow! Chov bilan yugurdi mani o'zimga. Oho. Bog'layman bittasini. Tepaga chiqdim da, cherdak bor ekan. Cherdak tomon. Civilian ready for transport. This is Talk. Roger. Trailers inbound. Voy, qo'rqib ketdim. Mana bu yoqqa. Cherdak. Cherdak toza, hozir bitta qarab kelaman. Cherdakda hech kim yo'q. Suka, pistoletga qo'lini uzatyapti. Menga pichoq bilan yugurishdi. Pichoq ko'tarib yugurdi. Dorixona qo'rqdi. Hamma yo'q dori. Voy! Bordim. Bor yana pasimizda. Otyapti, pastdan otyapti. Bo'ldi, minus. Yaxshi. Patron bormi? Hozir. Bor. Yarim ishlatib, per zaradga berib tashlayapman. Onasini esin. Kontrga o'rganib qolganman. Manda. Mana shu yerda ovoz chiqyapti chapdan. O'zi anaqasi shu ekan. Bor. O, mana. Tayyor. O'zbekiya. Tikki zo'madi. Qozoni mashta kanda o'zi. Element to talk. Down. Talk to entry team. Suspect cut to secure. Copy that entry team. Proceed with mission. O'ng tarafdan kelyapti. O'ng tomonda ovoz bor. Tashqariga chiqibdimi? Bilmadim. Tashqarida. Ha, bu nima qilib turibdi? Yotay. Otaman hozir. Qo'liga qara, hozir to'pponcha olib chiqish mumkin. Voy, to'g'rida bor. Orqada deyapti, ha. Voy, tekizyapti menga. Minus. Ochiq joyda ekan, qarab chiqing. Hozir men bog'lab olay. Bassen ichiga tushib ketibdi bu. Bassen ichidan otayotgan ekan. Entry team to talk. Civilian secure. Talk reporting. Roger that. Trailers on route. Bo'ldimi? Bu yoq toza. Mantda boradigan joy bor ekan. Qochdimi deyman-da? Qochdimi? Shunaqa yo'shayapti chunki. Yo'q, bor ekan mana. Minus. Voy, tunnel qarshisida. Voy, ha, bular chegaradan o'tkazib o'shatdim deyman-da. Dorilarni. Fonariking bormi? Oldinda yur. Yur. Fonarik yo'q. Ketdim. Nimaga menga ko'rinmayapti sani fonariking? Yo'q, lazer bor-da menda. Ha, fonarikda o'zi yo'qmi? Yo'q, lazer menda. Hoppa. Oyinda. Voy, sal qoldi. Oxirgi patron. Suspect is down and in need of medical. Suspect is ready. Talk to entry team. Roger. Nash qizil tarafga boramiz. Ya bu yerdan kelamizmi biz? Bu yerdan keldik shekilli. Dashunaka, dalish ketishimiz kerak.
10'ga otuam ben. Yapık. Evet, demeyim bir dakika. Ana bana tepeye çıkardın yanınca. Üyekiri yaptı. Sekin sekin adam var. Tepede bağlı mı değil mi? Biz hani rasyamızı işte yaptı çekiyor. Daha da polis eski rasyonu işte yaptı. Oy yaramaz. Koran o başı hiç demek korunma yaptı bence. Şurada ayak ağızları var. Vay vay vay! Arkadan arkadan! Tayyar. Okum kalmadı. Ana 500 açık bir yerde. Ahır gitseydi adaşmasan. Talk. Contact is down. Talk reporting. Copy that entry team. All good. Gegen joya bor kuramızı. Tak. Ha bu. Biz bir yoldan kirdik. Oldu mu? Bor şekilli hal yani. De misiya tugamadı hal. Az. Bir yolda nima bor? Tak, sasta instruktor. Bu gegen joyimiz. Ha, nimani aytishimiz kerak ekan ikkita. Laboratoriyani aytishimiz kerak. Mana shu yerda deb. O'tib ketibmiz. Metamfetamin oney ne magur. Qarachi dori. Osha skladdan aytishimiz kerak qayerda joylashganini. O'tib ketibmiz deb biz. Hamma biladi dori qanaqa dorilagini, osha dorini aytishimiz kerak. Yaxshi odamlar yo. Shuni ayting. Hands up, don't move. Yaxshi odamlar bo'lsa like bosishni yaxshiman deganini bildirish uchun. Ha. Mana topdim. Uhu! Gapi. Tarqlab tashashibdi. Element attack. Nima bu? Nima bu? Dediku. O'sha narsa shu. Kom-kok marixovana onasini yersin. Uchib qoldi. Bo'ldi, yes. Mana endi complete bo'ldi. Zo'r ketdi lekin. Та нарса провалена онасын ямсын. Арестуй деп подозреваем. Мунга вообще тихо келиш керек, да? Овоз чыгармастан. И ана нарсасы ишлерми ки мында? Карайм, мисал үчүн, аягыга атып туруп өлдүрмастан. А, мо болуш керек. Чүнки подозреваем, оше подозреваем их болса, хулас. Уны өлдүрмастан туруп канака тутушубуз мүмкүн? Да, şu ayağını atasız de, yarador kılıp tutup alasız de. Grajdanskini kim öldürüp koydu? Civilian killed, siz öldürdünüz ha? Ben öldürüp koydum. Un authorized use of force de yaptı bana, iki de. Deadly force. To есть, notoru iş becergenimiz. De. Aile. Biz hali yenge spiznazımız. Bırakı. Benimce zor oldu oyna, şutta tüketemiz. Ya, şutta tüketkenimiz yaxşıro. Ama sen hammaga sizge oyun için rahmat, albatta videonu oxirgacha ko'rganlar bo'lsa, albatta videoga like bosib, o'z izohlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Agar mana shu Ready or Not o'yinidan yana davomini chiqarishni xohlasanglar, albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Men ham Sarvar, siz ham xayrlashib oling. Hayra bizani ko'rgan hammaga katta rahmat. Like bosishni, obuna bo'lishni unutmanglar va Tomajon akam aytgandagi kommentda yozinglar. Bu o'yin sizlarga qanaqa yoqdimi, yoqmadimi? Agar yoqqan bo'lsa, keyingi qismlarini ham albatta chiqaramiz. Hammaga rahmat. Da. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr.